Zobnacaz lagam. Mali bu buradan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 15 may 2022 yil. Captiva Malibu Epica Arlando trekkerlarni videosi bo'lib o'tadi. Birinchi avtomashinamiz Malibu 1 avtomashinamiz. Xo'sh, motor holatlariga nazar solsak. Yoqilg'isi benzinda kamchiliklari yo'q. Avtoyil chiqib, yo'q chiqib. Bulangan joylari yo'q ekan. Diskasi o'ziniki, balon holatlari ham yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopkada, chuqur kiygizilmagan, shu korobka mexaniki aytib o'tganimizdek. Qancha yurgan tog'i bu? 50 ming yurgan. Luklari bor. Ha. Korobka luklari bor. Assalomu alaykum. Aka yaxshi. Mana shu Malibu avtomashinamiz umumiy ko'rinishi. Hozir orqa yuk xonasini ko'rib o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Zapaskalar qo'yilmagan. Ha, tushmagan ekan zapaska mana. Yangi. Germetikalari hammasi joy-joyda. Avtomashina. Hozir ma'lumotlarni olamiz. Aka yili 2010. Yo'q, 2013. 13 dedingiz, ha. Kraskasi? İkide pitnosu bu. Krilo eşikide. Krilo eşik, şop bir taraf, krilo eşikide pitnosu bu. Şu yürügen 50 gün dediniz mi? Ha, 50 gün. 50 gün. Pulu ne pul sürüyoruz? Pulunu 15 de yokmuş, arzon kılıp beramız. 15 bin dolardan şu beramız ha? Ha. Telefon numarı zaten. 91'lik. 91'lik. 414. 414. 73. 73. 85. 85. Kimge makul bir salokuya çıkasla. Ha, akan abi. Selam aleyküm. Barteran bormaka? Yo'q, barter yo'q, naqd pulga. Mana kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mana shu telefon nomerlarga. Mana zobnachilar sizlarga Captiva 5 dan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan bir donagina kirgan Captiva 5 avtomashinamiz. Hozir kimga ma'qul bo'lsa, sizlarga hozir to'liq obzorini qilib ko'rsatamiz. Xo'sh, saka diskalari mana 245 ga 45 R19 razmerda. Shunga bo'lmagan avtomashinamiz eshiklari mana knopkada kojalar bilan apshib kelgan ichki salonlari mana. Korobkasi avtomat. Avtomashinamizning orqa salonlarini ham bir ko'rsatib o'taman sizlarga. Captiva 5. Hoje bo'l salomlik. Captiva 5 dan so'raganlar bo'lsa agar. Aka, agar da ko'rsa shuni bitmoqmi? Ko'ring. Avtomashinamizni orqadan, orqa salondan ko'rinishi. Yuk xonasi. Mana Captiva 5. Hozir egalardan ma'lumotini olamiz. Kimga ma'qul bo'lsa agar. Mana motor xonalari avtomashinamizni. Captiva 5 obyektlari bor. Turbo mu aka bu? Şimdi yok var hadi. Kaç yıl? 22. 21 mi? Ha, yürügen ne kilometre aka? 20. Yürügen 20 bin ta. Kraska toza. Toza. Pulu ne pul soruyoruz? 32.000. 32.000 kilşamız ha aka. Salam aleykum. Bak ne? Salam aleykum. Bu saat mesne bu. Ne bilmedin mi? Nasıl nasıl? Bu şimdi kaybı golün endi. Kulis ne olup koyar ki? Aydın mısın? Ben bu logger bakan lan ki. Defol değil mi? Yürgen 20 bin kraska stoza pulu 32 bin kelishlar da 32 bin dan tushib beriladi. Barter bor. Bu hafta kredit bo'ladimi, bo'lmaydimi aka? Bo'ladimi? Hafta kredit bo'lmaydi. Telefon nomer ayting. 98lik 774 87 97 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana Captiva 5. Mana zobnachilar sizlarga stalniy svetdagi Epicadan ko'rsatishga boshladik. Epica avtomashinamiz.
motor holatları mana ajoyib holatda ekan. 3-4-inchi pokoleniyam metan gazlari bor. Avtolimaydan? Yo'q. Kamchiligi bormi? Kamchilik kraskasi bor. Ha, kraskasi bor. Yo'q, rasxodi yo'q, ha? Yo'q. Diska o'ziniki, balonlar ham normal holatda. Shu ma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopkada chiqol kiygizilmagan. Bizning radnoy chiqoli korobkamiz mexanika. Mana ichki salonlar avtomashinamizda. Epka so'raganlar bo'lsa agar, knopka bo'lsa agar bitta. Ochmayapti. Ha, bo'ldi, ochdi. Zadniy vid kamerasi ham bor ekan. Xo'sh. Metan gazlari bor. Ay, ko'tarmay. Zapaska bor, ha? Zapaskasi bor. Kraska qana, aka? Bitta eshikka bor, passaj taraf eshikka. Passaj taraf oldin eshigida kraskasi bor. Yili 2011. Yurgan necha kilometr? 97 mingda. Puli necha pul so'ralyapti? 7 mingni beramiz. Oxiri 7 mingga beriladi, ha? Telefon nomeringizni ayting. 33lik 416 90 30. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Epik avtomashinamiz. Mana izo bilan chiqasizlarga Malibu birdan. O'sh rangi buni xamelion to'g'ri? Xamelion svetdagi Malibu birdan ko'rsatishga davom etamiz. Birinchi pozitsiyadan. Xo'sh, 4-inchi pokoleniya metan gazlari bor. O'zini changi bilan turibdi. Motoriga suv tegirilmagan. Diska o'ziniki, balonlari yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka, chiqol kiygizilgan, korobkamiz mexanika. Avtomashinani yurgan yo'li 55 ming tam to'g'ri. Mana ichki salonlari. Xo'sh, mana shu Malibu bir avtomashinamiz. Zapaska tushmagan. Orqa yuk xonalari ham normal holatda. Kraskasi qanday mun to'g'ri? Kraskasi toza, yili 2014 dedingizmi? 13. Yurgan 55 ming ta. Puli necha pul so'rayapsiz? 14 yarim kelishamiz. Savdosi bo'lib tushib beramiz avtomashina egalaridan. Kimga ma'qul bo'lsa, hozir telefon nomerlarini olamiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 307 63 60. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xamelion svetdagi Malibu bir avtomashinamiz. Sizlarga qora rangdagi Captiva 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Yil necha aka? 2011. Yil 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'sh, konditsioneri bor. Avtomashinamiz motor holatlari ajoyib. Yoqilg'i benzinmi aka, metanmi? Yoqilg'isi benzinda. Avtomashinaga o'zgarish qilinmagan, ha aka? Yuzin radnoy diskasiga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopka. Chiqol yaxshi chiqollardan kiygizilgan korobkamiz avtomat avtomashinamizda ichki salonlari. Mana mana shu qora rangdagi Captiva 2 avtomashinamiz agar mana o'zi avtomashinaga ortiqcha nima yopishtirilmagan Captiva 3 ham qilinmagan, Captiva 4 ham qilinmagan. Qanday bo'lsa shu holatga. Yil 2011. Yurgan necha kilometr aka? Yurgan 195 ming. Kraskalari qanday? Krilovs kraskasi. Krilovsda kraskasi bor. Puli necha pul so'ralyapti? 12. 12 ming. Savdolashamiz, savdosi bor aka. Barter ham bo'ladimi aka? Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 120 28. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qora rangdagi Captiva bir avtomashinamiz. Narxini 12 qancha dedingiz? Captiva 2. 12 ming savdosi. 12 ming savdosi bu. Mana sizlarga Malibu 1.5 turbodan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Yuzim radnoy sakatiskasi. Aka, bu nimami? 1.5 turbomi? 1.5 turbo avtomashinamiz Malibu 2. Eshiklar knopkada, chiqolda bor. Chiqol kiygizilmagan korobkamiz mexanika. Yurgani 30 ming km. Yurgani 30 ming km. Yurgan yo'l. Mana shu Malibu 1.5 turbo. Mana orqa salonlari, orqa bagajlari.
İllet bu ne ka? 20 yurgan 30 bin teyken. Kraska kanay mı ka? Kraska 100 za. Pulu ne iş pulu 25 bin kelişamız ha ka? 25. Hafta kredit barteran bile da. Telefon numarı zaten. 90'lik 081 11 66 ekan. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana shu mali bu ikki avtomashinamiz. Hozir sizlarga oq rangdagi Captiva 1 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Bu necha kilometr yurgan? 60 ta. 60 ming ta. Kraska radnoymi? Radnoy kraska. Aha, konditsioner bor avtomashina. O'zining motori ha bu? Ha, albatta. 3-2 motordagi ha. 4-inchi pokoleniya metallargacha bor ekan. Avtomat. Avtomatmi? Ha. Özünü saka diskesi balonları. Acayip polatta. Şuna izolasyon bölmagan, eşiklerimiz knopka, çol kigizilmagan. Karobkamız avtomat. Avtomashinamız mana içki salonları. Mana şu mana Captiva 1. Uş 65 talik bölüşü kerak. Metanları. Metan 65 talik mi? Ha, 65 talik. 65 talik. Xo'sh, kraska qanday bunga? Kraska, kraska radno yil 2000. 8 yurgan 60 ming dedingizmi? 60 ming de o'zin ekan. Pul necha pul so'ralyapti? 12 ham kelishib beramiz. 12 yarim ming kelishtirib beriladi, savdosi bor, ha? Ha, telefon nomeringiz ayting. 33 416 90 30 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Oqrangdagi Captiva avtomashinamiz. Barteran bormi? Bor. Bor. Mana izobnasha sizlarga jisvi rangdagi Arlanda avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan konditsioner 1.8 obyom dvigatellik motorda yoqilg'isi benzinli avtomashinamiz motor holatlari ajoyib holatda. Bu saka diski o'ziniki balonlari yangi ekan, ha aka? Ish balonlari yangi. Eshiklarimiz knopkada chuqur kiygizilmagan. Karobkamız mana mexanika avtomashinamız yurgan yili bor yo'g'i 52 ming kilometr yurgan yil. Tanirovkaga ruxsati bormi tog'a? Bor. Tanirovkaga ruxsati bor. Avtomashinamızda orqa ichki salonini ko'rib o'tamiz. Bu detski sidinglari ham bor. Avtomashinamızda mana bu yoq tomonidan. Kraska qanday bunga tog'a? Kraska 100. Kraska 100. Yurgan 50 nach ming degan ha? 53 ming ta yili 2014 2016 pulu nech pul so'raymiz 14 ming kelishamiz ha to'g'ri barteran bo'ladimi barteran bo'ladi telefon nomeringiz ayting 90 lik 299 00 70 kimga ma'qul bo'lsa bemalol shu ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar Arlando ishqibozlari uchun mana tayyor holatdagi Arlando sizlarga Ukrayna'daki Malibu bir avtomashinasidan ko'chaga davom etaman. Buxoro avtomobil bozoridan faralar yasalgan ekan. Benzinmi yoqilg'i aka? Konditsioner, avtomashinamiz mana motor holatlari. Surxondaryo mashina ekanda bu aka? Dokument sheram bitadimi? Ha, bitadi. Bitadi. Balon holatlari saka diski o'ziniki. Xo'sh, yilini 13 dedingiz aka? 14 yurgani 13 13 ming tami shuna. Kraska qanday? Kraska radnoy. Ha. Pulni necha pul so'raysiz? 13. 13 yarim kelishiladigan joy bor. Ha. Barteran bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 90 lik 710 79 97 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Oq rangdagi Malibu bir avtomashinamiz.